Assalomu alaykum qadrli do'stlar, sizlar bilan yana Mehr Qasimov. Sizlar bilan bugungi videomizda qanday qilib telefon yordamida YouTube kanal ochishni ko'rib chiqamiz. Qani sizlar tayyor bo'lsangiz, biz videomizni boshladik. Uning uchun birinchi biz YouTube ga emas, Google Chrome brauzeriga kiramiz. Va mana shu yerdan YouTube saytiga o'tamiz. Endi mana qaranglar, shu tuzuvcha bor. Şunu basamızda Otu versiya dilya pk degan narsaga qarshi qo'yib qo'yamiz. Mana ko'rasizlar, hozir YouTube'imiz xuddi kompyuter versiya bo'lib ochilyapti. Kompyuterdan qanday kirsa xuddi o'shanaqa bo'lib. Endi mana bu yerga VT ni bitta basamizda akkauntimizni belgilab qo'yamiz. Google akkaunt ochilgan bo'lish kerak o'rtoqlar. Kirganidan keyin hop, mana buni ustiga basamiz. Albatta, zat kanal degan narsa turibdi, ko'rayotgan bo'lsangiz, o'shani ustiga bitta bosamiz. Endi bizaga bu yerda kanalimizning nomi qanaqa bo'lishini so'rayapti. Men Yorqin Azimov deb ochaman kanal nomini. Zat kanal. Tak, mana bizada hozir YouTube kanalimiz ochildi. Google account bo'lish kerak, Glammy o'rtoqlar. Google account ochish haqida videoyimmi? Mana bu video orqali ko'rishingiz mumkin yoki bo'lmasa uni silkasini video ostidagi opisaniyasida ham ko'rishingiz mumkin. Google account bo'lgandan keyin YouTube kanal ochish oddiygina bitta shilchik bilan hal bo'ladigan narsa. Videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa bitta like bosinglar. Keyingi videolarimizda YouTube kanalimizning sozlamalari qanaqa bo'lishini ko'rib chiqamiz. Keyingi video darslarimizni o'tkazib olmasligingiz uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Omon bo'linglar do'stlar.